Bugungi ko'rsatuvimiz avval ko'rsatuvlarimizdan da yaxshiroq bo'ladi, chunki eng kerakli va sizlar aytgan savollarning barchasini tuzib kelganman. Xo'p, har doimgidek Avaz aka bilan birgalikda ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum, China Motors kanalining obunachilari va assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchilar. Bugun Xudo xolisi qizimizga yaxshi savollar yig'ib kelgan ekanlar. Shuni yoritishga harakat qilamiz. Xo'p. Birinchi savollardan boshlaymiz unda. Xo'sh. Savollarimizni barchasi berilgan, chiqarilgan videolarni tagidan olingan savollar. Xo'p, birinchi savolimiz. Elektromobillarni quyosh paneli orqali zaryadlasa ham bo'ladimi? Nechta panel ketadi? Eng qiziq savol. Zo'r savol. Zo'r savol bergan ekanlar. Haqiqatdan quyosh panellaridan foydalansa bo'ladi. Quyosh panellarni nechta ustunovka qilish kerakligi to'g'risida to'g'riroq. Men unaqa katta tushunchaga ega emasman, lekin shundan foydalanib kelayotgan tanishlarim bor. O'zini o'sha kilovatt degan mos, o'sha akkumulyatorlardan agar jihozlardan qo'ygan bo'lsa, quyosh panellaridan bemalol foydalansa bo'ladi. Hech qanaqa batareykasiga zarari yo'q. Menimcha bundan yaxshigina biznes qilsa bo'ladi. Ha, chunki hozir tekin bo'ladi. To'g'ri. Faqat shu panellarni sotib olish kerak bo'ladi. Hozirgi kunda menimcha skidkaga tushgan arzon bo'lgan. Agar ustunovka qilib mashinadan foydalanib, bitta mashina emas, uydan agar shu paneldan foydalanadigan bo'lsangiz, bu ancha rasxodni qisqartirib beradi. Juda yaxshi. Kstati, hozir svet narxi ko'tarilgan. Shundan bossanglar, bizada stansiyalarimizdan bor. Stansiyalarimizdan olib, stansiyaga joylay qo'ysanglar, timbol tepasiga quyosh panel qo'yib qo'ysanglar, vobshe chotka bo'ladi. Reklama ketdi. Tamam. Elektromobillar sog'liqqa zarari bormi, yo'qmi? Shu haqda ma'lumot beringlar. Statistika bo'yicha men internetda o'qib chiqqanimda, aynan elektromobillar batareykasi insonning sog'lig'iga foydali yoki zararli to'g'risida o'qiganimda shuni tushunchasini hosil qildim men. Zaryadka paytda mashinadan foydalanish 0.5% zararli bo'lishi mumkin deb ketgan joyi bor. Aynan oldingi videolarimizda ham takror aytib ketganman, hozir yana takror aytib ketaman. Yuragida stenti bor yoki qo'lida qanaqadir metalli bor insonlar, misol uchun qo'li suvga singan bo'lsa, metall qilingan bo'lsa, o'sha insonlarga ozgincha zarari bor deb ketilgan, lekin haydayotgan paytda, zaryadga qo'yilmagan paytda umuman zarari yo'q. O'zidan hech qanaqa zararli nima deydi, nurlanish chiqarmaydi. Ha, ko'pincha klientlar aytadi-yu, mana bu batareykasi pastda joylashtirilgani uchun o'zidan radiatsiya chiqazadi, yana nimadirlar. Yo'q, batareykada radiatsiya chiqarmaydi, lekin batareykada radiatsiya chiqarmaydi. Da, o'zi vobshe-to bunda o'ylab qarasangiz, bitta suvni o'zi ham odam uchun qancha foyda, zarari bor. Xuddi shunday. Endi misol uchun ham bor, zarari ham bor. Misol uchun bitta narsada o'zimizni oddiy mashinalarimizga metan yoki propan yoki misol benzinda harakat qilamiz, quyamiz. Bu o'qib chiqqan bo'lsanglar, agar YouTube'da ham yoki internetda ham mumkin emas. O'zi u ham pochkaga zarar, pochkani quritadi. Lekin biz u narsani innovatga olmayapmiz-da, aynan ekologiyamizga misol uchun zarar yetkazmaydigan shu hozir texnika rivojlangan o'sha železniy fosfat bo'ladimi, litsiy ion batareykasi bo'ladimi, insonga hech qanaqa zararli, misol uchun qo'rqinchli narsa yo'q. Aynan misol uchun benzin yo gazga nisbatan demoqchiman. Shu, lekin unaqa zararli tomoni yo'q. Na, unda. Xo'p, savolimizga javob topdinglar degan umiddamiz. Endi 3-chi savolga o'tamiz. Xo'p, elektromobillarni uzoq vaqt haydamay, zaryadlamay uyda qoldirib ketsa va keyinchalik kelib yoqishli zarari bormi mashinaga? Yoki zarari yo'qmi? Shu haqda keldi. Ha, yaxshi savol bo'lgan, chunki ko'pchiliklar mashinani misol uchun safarga chiqib ketganida, misol elektromobil olganlar, aslan elektromobil olganlar ham safarga chiqib ketadi, chunki daromadi bor odam elektromobil oladi hozirgi kunda. Zarari yo'q, faqat bitta narsasi bor, 12 volt akkumulyatori o'tirib qolish bor. I to'g'ri, misol uchun batareykasida qanaqadir hozir o'zimiz tilda gapirganda uxlab qolish deb aytiladi. Uxlab qolish bo'lishi mumkin 6-7 oylab agar umuman mashinadan foydalanmasak. Buni uyg'otish yo'li shu 1.5 kilovatni bitta uyg'otib yuborsa, o'sha lichikalari menimcha yana uyg'onib yurib ketadi. Unaqa lekin zarari yo'q. Yo'mkis tashlab yuborishi, yo'mkis tushib ketishi, keyin zaryadga qo'ygandan keyin kilometraji kam yurishi umuman daxli yo'q bu narsaga. Bemalol misol 6-7 oylab, 1 yillab ham qoldirib ketsangiz bo'ladi, faqat o'chgan holda.
Ha, aytgancha yana qo'shimcha menga qo'shimcha savol bo'ldi. 4-tinchi savol deb hisoblaymiz, bu savolda. Xo'p, o'zimni klientimda shunaqa vaziyat bo'lib o'tdi. 12 kilovatli zaryad akkumulyator bor deb aytganingiz uchun esimga tushib ketdi. 12 kilovatli akkumulyatorlarini qishda yaqinda barcha menimcha chempionlar akkumulyatorni alishtirishdi. Baribir endi 1-2 yil yurgan ko'p klientlar alishtirishdi. И то есть bunda 12 kilovatli akkumulyatordan sal balandroq kilovatli akkumulyator qo'ygan ekan klientim. Bu zarar bormi yo'qmi degan savol birdaniga yetib ketganlarida sizlar shunga yarasha video chiqaringlar va shu orqali biz ham bilib olaylik deb aytgan. Shunga yarasha javob etib ketsangiz. To'g'ri, to'g'ri. Lekin mana bunaqa narsa bor. Agar haqiqatdan to'g'ri narsa, chunki hozirgi kunda 2024 chempionlarida ko'proq uchrab turgan kasallikdan bir turi hisoblanadi. 12 voltli akkumulyator o'tirib qolibdi. Xo'p, uni o'rniga boshqa akkumulyator qo'ysa bo'ladimi? Bir marta menda ham xuddi shunaqa narsa bo'lgan, tanishimizni, o'zimizni mijozimizni boshqa akkumulyator qo'ygani hisobiga uni platasi kuyib qolgan. O'zi unaqa kuyadigan darajada unaqa qattiq kuchlanishi yo'q, uni lekin nimadir sabab bo'lib kuyib qolgan. O'shanga tavsiyam 12 voltli akkumulyatori xuddi o'ziniki akkumulyatorlar, akkumulyatorchilarda bor, bemalol topsangiz bo'ladi. O'zini o'sha kilovati to'g'ri keladigan, kuchlanishi to'g'ri keladigan akkumulyator topsa bo'ladi. Undan yuqori tavsiya bermayman. Misol uchun 12 voltli akkumulyatordan yuqori kuchlanishi, qattiqrog'i, tok ko'proq beradigani bo'lsa, men uni tavsiya bermayman. Aynan o'ziniki bo'lgani yaxshiroq, to'g'riroq. Na, to'g'ri. Buni akkumulyatorchilarga agar o'sha chempioni bor yoki boshqa elektromobillar bor, akkumulyatorchilarga misol uchun olib ko'rsatsangiz, mashinadan kerak xuddi shunga o'xshagan akkumulyator beradi, bemalol foydalansangiz bo'ladi. Lekin asnavnoy moykadan keyin 12 volt akkumulyator o'tirib qolish sababi ham mana shunda, chunki moykadan keyin yoqib qo'yish, mashina yoqib holda bo'ladi, o'shani hisobiga mashina akkumulyator o'tirib qoladi. Mashinani o'chuv holda agar moyka qiladigan bo'lsangiz, akkumulyator o'tirib qolmaydi. Ko'pchilikda bu narsa takror-takror kiravergan-da, ko'pchilik bizga shu aloqaga chiqishdan shunaqa chekli yonib qoladi, mashina umuman o'chib qolgan, yonmayapti dedi. Qarab chiqqanimizda, o'rganganimizdan keyin aynan shu moykadan keyin ko'proq 12 volt akkumulyatorda o'tirib qoladi. Endi moykachilar bizga yozadi. Yo'q, uni endi shuni o'chirib qo'yib turib, misol uchun moykaga bersanglar, o'chuv holda moyka qilsa, eng yaxshisi shu. Chunki yana o'tirib qoladi, keyin quvoqma qovorishdi, gruppalarda ham, shu Telegramda ham quvoqma qovorishdi, cheklar yonib qoldi dedi, yana qanaqadir zinaklar yonib qoldi dedi. Keyin bilsak, har bittasini o'rganib chiqqanimizdan keyin bildi. Hamma ko'pchilikniki bir 40-50% insonlarniki, o'sha himoya elektromobil haydiganlarniki moykadan keyin shu holat ko'proq kuzatilgan. Aynan yoqu holda qolgan. Bugungi negativli tayyor turing faqat moykachilar bo'la. Yo, endi bu negativ emas, mana negativ bo'lsa ham qabul qilamiz, lekin bu haqiqat, chunki haqiqat baribir hech kimga yoqmaydi. Ha, yo, chopish yo'q. Moykachilarni men ayblamayman, chopish yo'q, prosta elektromobil shunaqa. Prosta e'tibor qilib, birovni ba'zi moykasi, birovni mashinasini moyka qilishlarini tavsiya qilamiz. Chunki shu orqali bilsangiz, moykachilar mashinani olib qochib ketib, qancha narsalar bo'lib ketdi, zikr avariya bo'lib ketganini ko'rdik. Ilozi bo'lsa salonga kartir urish kerak emas. Ko'pchilik salonni ochib turib, eshigiga kartir uradi. Men uni tavsiya bermagan. Bundan oldingi videolarimni tavsiya bermagan. Aytib ketamiz. Xo'p, 5-chi savolimizga to'xtalamiz. Javob berdik 4-chi savolimizga ham. Xo'p. Sizlardan sigul olganman, bizni klientimiz ekanlar. Xo'p, zaryad tugamasdan zaryadkaga qo'yaman. Zaryad to'lmasdan zaryadkadan olaman. Bu zararlimi yo'q? Menimcha bugun faqat zarar yo'q, zararli yoki zararsizlik deb gaplashamiz. Faqat shu to'g'risida gaplashar ekanmiz. Yaxshi savol bo'lgan. Aka, bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, shu savolingizga javob berib ketaman. Xohlagan paytda zaryadkadan foydalansangiz bo'ladi, lekin degan joyi bor. Xatiyabi 6%, 7%gacha tushirib turib, yana bir marta o'sha kak 0 ga tushirgandek hisob 100 gacha to'ldirib bitta yurgan yaxshi. Misol uchun, men o'zim ham 60%, 70% qolganda ham qo'yib yuraman, menga ham farqi yo'q, zarar yo'q, lekin oyda bir marta bo'lsa ham shu 5-6%ga tushirib turib, keyin yana 100%gacha to'ldirib qo'yaman. Endi 7 kilovatni doim foydalanayotgan bo'lsangiz, bu zo'r. 380 da tavsiya bermayman. Bir oyda bir marta mayli bo'lishi mumkin, 90%gacha, lekin doimiy shu uyingizda 7 kilovatligiga foydalanib yuring. Buni zarar tomoni yo'q. Endi ko'proq, misol uchun 70% qolganda ham qo'yavermang-da. Ertasi kuni ham misol uchun yura olasiz-da. Yana 40%gacha bemalol yoki 30%gacha bemalol yura bersangiz bo'ladi.
Soch 100-150 km boringki 200 km bemalol yursangiz bo'ladi. Bu ko'chada o'chib qoladigan darajada emas, 70%, 60%. Lozim bo'lsa tushirib turing. Menimcha javob oldilar degan umiddamiz. Shu videoni aniq ko'ring, chunki sizning savolingiz berilgan ekan. Xo'p, bu yerda boshqa klientlarimizda ham savollar berilgan. Ha, keyin yana shu akamizga, Sigur Haydingin akamizga balon almashtirmagan bo'lsangiz, tavsiyam balon almashtirib oling, chunki o'zini baloni sal anu jussikiroq bo'lgani uchun yamalardan yurganingizda o'zi uradi, qanaqadir quzib urayotganini sezasiz. Iloj bo'lsa yumshoqroq bir balon taqib olganingiz yaxshi. Xo'p, keyingi savolimizga to'xtalamiz. Xo'sh, men faqat 3 kilovatli zaryadchikdan foydalanaman. Bu mashinaga zarari bormi, yo'qmi? 3 kilovatli, yo'q, zarari yo'q, prosto sal vaqtingiz ko'p ketadi. Shu 7 kilovatlidan foydalaning. Kim sizga 7 kilovatliga zapret qo'ymagan? Menimcha hech kim bemalol 7 kilovatdan foydalansangiz bo'ladi-ku. Kim tezroq? Kim tezroq? Keyin me'yorda beradi. Misol uchun ishib ketmaydi yoki qanaqadir nagruzka bermaydi 7 kilovatli. 7 kilovatli bo'lgani bilan baribir sizga 7 kilovat toza hayda bermaydi. 6, 605 hayda beradi. Uning zarari yo'q. Iloji bo'lsa 7 kilovatlidan foydalaning. Agar anu bular changan ben hayda masala. Agar changan ben bo'lsa 7 kilovatli zaryadchiga chiqmaydi-ku. O'zini 3 kilovatli. Balkim o'sha men shu taxminni shundan ko'rdim. Iloji bo'lsa 7 kilovatli bitta ustanovka qildira oling. Chunki 7 kilovatli ham hozir zaryadchiklar narxi tushib ketgan, undan qimmat emas. Menimcha 100-150 dollar tursa kerak, adashmasam. Menimcha boshidan agar endi ko'p narsalar bizda masalan butoy texnikalarni ham ishlatganda shunaqa poroshok masalan stiralka mashinalar ishlatsa bitta poroshokdan ishlat, davomiy shu poroshok ishlat deyiladi. Menimcha elektromobillarda ham shunaqa bo'lsa kerak deb o'yladim. 3 kilovatlikdan uje agar o'rgangan bo'lsa batareyka, keyin 7 kilovatlikka qo'ysalar bunda zarar bormi yo'qmi? Shu haqda ham. Yo'q, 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 bunda zarar yo'q, chunki 3 kilovat ham 220 da ishlaydi, prosta slabiy to'p. Kamroq beradi. 7 kilovatni ham 220 da. Yo'q, mashinada o'rganish degan narsa u bo'lmaydi, to'g'riroq. Elektromobillarda bunaqa narsa yo'q. Chunki 380 ga qo'yib turib, 3 kilovatlikka qo'ysangiz ham, xuddi o'sha narsa batareykaga xuddi o'sha beraveradi. Prosta aytmoqchi bo'lganim, nagruzkasiz zaryadka olish bor, bistrey yoki anomiy, medleniy zaryadka bor. Xuddi bularda ham xuddi shunaqa железный фосфат batareykasida ham 3 kilovat bilan 7 kilovatlikni qo'yadigan bo'lsangiz, 2 kilo ham 220 da ishlaydi. Prosta tok berishi, zaryad yig'ishi va sal tezroq bo'ladi 7 kilovatlik 3 kilovatlik nisbatan 3 kilovatlikniki slabiyroq, sekinroq va vaqt ko'proq talab qiladi. Lekin bitta qo'shimcha savol yana uyg'ondi aytganingiz uchun. Xo'p, iPhone telefon tutaman. iPhone telefonlarida быстрый zaryadkasi bor и медленный zaryadkasi bor. А вот быстрый zaryadkada zaryad qo'yganimda pashti bir kunga yetadigan zaryad yarim kunga yoki da yarim kundan o'rtacha kunga yetadi. Medleni zaryadga qo'yganda normalida ko'proq ketadi. Shunda ko'proq sizga xizmat qiladi. Men internet yoqasizmi, yoqmaysizmi? Me'yorda ishlaydi. Da, shundachi. Elektromobillar qanaqa bo'ladi? Elektromobillarda ham xuddi shunaqa narsa. Chunki menda ham shunaqa holat bo'lgan, qishda, aynan qish paytida men og'aynim eski son plus bor. O'shandan xarid qilgan, 7 kilovatlikdan doim foydalangan, lekin 380 ga qo'yib ko'rgan. 380 ga qo'yganida 100% ga olib chiqib, ko'chada yurganida batareykasi tashlab yuborgan. Siz aytayotganingizdek, iPhone'ni tashlab yuboradi-ku. Ularda ham xuddi shunaqa holat bo'lgan, tashlab yuborgan. Endi men aytmoqchi bo'lganim, endi misolchi men iPhone mutaxassis emasman, men bilmayman-ku, lekin batareykalar bo'yicha va o'zimga yetarli ma'lumotim shuki, bistrey zaryadga yo'mqis tez tashlab yuboradi. Da, shunday. U iPhone bo'ladimi yoki elektromobil batareykasi bo'ladimi? Bistrey zaryadga tez tashlab yuboradi yo'mqis. Misol uchun 100% bo'lmaydi-da, keyin 80% bo'ladi. O'sha 100% ga chiqmaydi zaryadkiz, batareykiz. 80% gacha to'ldirib berishni o'rganib qoladi. U 380 da u faqat ko'proq foydalansangiz bo'ladi. Medleni zaryadkada foydalansangiz, lekin 100%mi? 100%. Misol uchun 1 yil, 2 yildan beri haydab yurgan Song Plus'i hali ham 100% batareyka zaryadkasi 100% gacha yo'mqis hali tashlanmagan. Mana shunisiga xoli qolgan joyim bor lekin. Haqiqatan zo'r yuradi uning mashinasi. Lekin tashlamaydi, chunki medleni zaryadkadan doim foydalanadi. To'g'ri. iPhone'da ham xuddi shunaqa. iPhone'ni yo'mqis tashlab yuboradi-ku. Endi bitta to'g'risi elektromobillarning bitta tomoni bor. Mana tashlab yuborish deganda narxi ham miyam sraz kelib qoladi-da. Mashina zo'r, xalqqa yoqqan haydasangiz, hozir motorli mashinadan umuman haydamay qo'yasiz. Haqiqatan zo'r. Maqtash emas, bitta minus tomoni buni narxi yomon sindirib yuboradi-da.
narx olgan oldingiz bo'ldi. Haydadingiz narx tushdi. Sras tushdi. Ha, yurdingiz bo'ldi, haydadingiz. GM emasdi. GM de emasdi. Misol uchun 200-300 dollar razitsiyasi bilan oldi sotdi qilasiz-ku, elektromobillarda katta summa o'ynab ketib qoladi. Lekin oladigan odam buni ishga qilib minish kerak, to'g'riroq. Bu bular faqat minish uchun chiqarilgan, biznes qilish uchun emas, oldi sotdi emas. Olish kerak, rasxodingiz qisqaradi, foyda qoladi. Misol uchun 10 million rasxod qiladigan bo'lsa, benzin, gazga 10 millioningiz cho'nchingizga qoldirib beradigan, просто bu texnika bu. Da, ko'p klientlar mana shunaqa deydi, uzr gapingizni bo'ldim. Xo'p, elektromobil oldik, вообще anaqasi qimmat ekan, rasxodi ko'p ekan. Ato o'ylashmaydiki, benzinli mashinani olganingda ham pashta shunaqa rasxod qilasan. Lekin sezilmaydi benzinli mashina. Men bunga ketyapman, elektromobilga zaryadlash arzon, benzinga qimmat benzin olmaysiz, elektromobil uyda zaryad qilasiz. Uyda chim quli, u narsasini hisob kitob qilishmaydi-da. O'ylash ki qimmat anaqa rasxod kulli rasxod borku uni ko'pchilik mayda summalar sifrlar ko'zga ko'rinmay ketadi. Agar uni oyiga kuniga va yiliga chaqadigan bo'lsangiz 5 yil ichida 5 yil emas 3 yil ichida bitta elektromobilni batareykasini pulini hozirgi kunda haydab yurgan o'sha o'zimizning mashinalar benzinli gazli mashina rasxodi o'shani batareykasi bilan bir xil bo'lib qolgan. Moy almashtiradi, bir nima qiladi, yana mayda chuyda. Yana bitta narsa bor, Marjoni, bu elektromobillarda yana bitta narsasi bor, zapchasi bor. Da. Zapchasi hozir tushgan narxi, lekin baribir qimmat edi-da, misol 600-700 dollar deyman, gapirilyapti-da. Hozir 300-200 yarim barobar tashlagan narxlari. Zorat xolisi bundan keyin ham yana hozir ko'payib ketdi zapchasi. Ko'p zapchaslar ko'paygani uchun oldin qiynalardi u. Bitta mijozga mashinani sotsak, keyin nimadir bo'ladigan bo'lib qolsa, zapchasidan juda qiynalardi u. Butun Toshkentni aylanib chiqardim men. Shu qatta bor ekan, kim olib kelar ekan, kimda bo'lar ekan. Endi bizda bo'lmagan, misol uchun bizda bir oy kutishing kerak, yoki 20 kun kutishing kerak deydigan qaysi detallari bo'lsa, men Toshkentni aylanib chiqib topganimda vaqtim ketib qolardi. Ular ham keyin olib kelib beramiz va zakaz deyilardi. Hozir nima zapchas bo'lsa to'lib ketgan, Toshkent to'layotibdi. Xilma-xil. Va Farhadskiyda bor, misol uchun zapchaslari hamma detali bor hozir, muammo yo'q. Narxi ham ito tushgan, unga nisbatan hozirgi kunda tushgan, ancha tushib ketgan. O'shaning uchun ham bemalol olsa bo'ladi mana. Xotir olmanglar, bosinglar elektromobil. Keyingi savolimiz, xo'p, 7-chi savolimiz. Chempion mashinasining hadavoylari viloyat yo'llarida chidab beradimi? Shu haqda gapirib bering, deyshibdi. Aynan chempionmi yo vobshe elektromobilmikin? Faqat birinchi chempion eting, keyin qolganini aytasiz. Chempionni Mabchi chempion haydasa kerak. Ha, mayli, shu vobshe bitta qilib eting, elektromobillarni eting. Elektromobillarni o'zi asosan kelib chiqishi shaharga mo'ljallangan mashinalar. Uzoq yo'lga mo'ljallanmagan. Agar viloyatda o'zida yuradigan bo'lsa, endi to'g'risini aytaman, inson o'ziga bog'liq, texnikani qanaqa foydalanish, agar chuqurlar, yamalarimiz ko'p-ku, agar unga e'tibor bermay yuradigan bo'lsa, menimcha eng qimmat mashinadan hadavoy eng zo'r bo'lsa ham, bizani yamalarda menimcha dosh bera olmasa kerak. O'shaning uchun etib iloji boricha akkuratni yurish kerak. Bitta chempionniki emas, boshqa turdagi, masalan, elektromobillarni ham hadavoylariga ham e'tibor berib yurish kerak. Eng zo'r elektromobilingizni, eng zo'r hadavoyi bo'lgan taqdirda ham e'tibor bermasangiz, menimcha 20 000 kilometraj o'zida shu hadavoyingiz taqillab qoladi. Menimcha eng zo'ri akkuratni haydab yurgan yaxshi. Da. Endi to'g'ri yo'l turganda yaman ustiga bosib haydalmaydi-ku. Hadavoylari lekin yumshoq, haqiqatan yaxshi. Unaqa salonga, kuzovga uradigan darajada hadavoylari unaqa yomon emas, yaxshi. Drift qilmasanglar bo'ldi. Ko'pchilik lekin elektromobil olgan odamlar ham biladi, hadavoy juda ham yumshoq. Charchatmaydi xullas insonni. Xo'p. Keyingi savolimiz, menimcha bu savol javob oldinglar degan umiddaman. Xo'p, elektromobillar sharh nima, xo'p, narxlari shiddat bilan tushib bormoqda. Bundan bu yog'iga nima bo'ladi? Tushadimi, ko'tariladimi? Shu haqda ma'lumot bering, deyshibdi. Yaxshi savol. Ko'pchilik hozir bu savolni berayotibdi. Ko'pchilik savollardan. Ha, top savollardan bittasi. Endi narxnova tushishi yangi qaror bo'yicha bu hamma narsa. Biz endi ba'zi siyosatga aralasha olmaymiz. Endi aynan BYD kompaniya o'zi shu rasmiy diler bo'lsa, o'shalarga faqat mashina beriladigan bo'lgan. Qolgan avtosalonni olib kirib, tirichilik qiladigan tadbirkorlar o'sha stop, shu to'xtatishdi.
ko'pchilik olib kira olmaydi. Olib kiradi, faqat cho't spravka bo'lmaydi, nomiga olib kira beradi. Tipa qanaqa, misol uchun, o'sha tashkilot, misol uchun bizning tashkilot bo'lsa, bizni vositachi hisobida, misol uchun, jismoniy shaxs qilib nomiga olib kelib beruvchi hisoblanamiz. Ha, naqdga, bunga bank ham aralasha olmaydi, kredit ham qilib bo'lmaydi uni. Faqat bo'lsa bo'ladi, aka firmadan qilsa ham bo'ladi, chunki firmadan qilib berdi nechta odamga. Bo'ladi, qilsa bo'ladi. Ну, shu spravkalaringizlar уже stop qaror bo'yicha to'xtadi. Hatto kredit qilsa ham bo'ladi, ba'zi yo'llarni tushuntirib o'tamiz. Xo'p, mashinaning o'zini pasportdagi summasi, masalan, chempion qancha bo'lsa pasportda, o'sha summasiga faqat avtokredit rasmiylashtiriladi. Agar mashina GTTS chiqqan mashina bo'lsa, rasmiylashtirib bank pul ko'chirib beradi. Rasta moshkasi, salon xarajatlari va boshqa mayda-chuyda narsalariga naqd pul to'lanadi. Ya'ni to'lovni faqat naqd orqali to'laysiz. Mashinani opshi pasportdagi summasiga avtokredit bemalol chiqarsangiz bo'ladi. Ha, xullas mashinani u yoqda Xitoydan bu yoqqa kirib, chegaraga kirib, tamojniga tushgunchaga summasiga, misol uchun kredit qilsangiz bo'ladi. Bu yoqdagi o'sha chiqimlari, rasxodlari, bojxona boji, o'sha utilizatsiya hamma narsalarini o'sha naqd bo'ladi. Azgincha yugur-yugur bo'ladi, unga ham o'sha vaqt ketadi. Hozir bir kunda olib chiqilayotgan mashinalarga уже 3-4 kun vaqt ketib qolyapti, chunki o'chirit bo'lib qolgan, o'chirting qilib qo'yishgan, kimga gali kelsa, keyin уже dokumentatsiyasi tayyor bo'ladi. Ungacha 100% to'lov qilasiz, lekin ungacha kutasiz 3-4 kun vaqt ketib qoladi. Shu sababdan sal qiyin bo'lib qoldi oldi sotib qilish. Lekin bu endi vaqtinchalik, balki qaror yana o'zgarishi mumkin, yana qanaqadir ligotalar beriladi, chunki bilmayman. Hozir yangi ochilayotgan mana zavod ochildi. Ну, u zavodda endi qanaqa mashinalar chiqishi, to'g'risini aytaman, hali 100% noma'lum. 100% aniq emas uchun. Nima qanaqa mashina chiqadi, u qanaqa turdagi bo'ladi. U misol BYD bo'lgani bilan, misol chempion bo'lgani bilan, chempionni ham misol uchun 500 tallik, 600 tallik kilometraj yuradigan bo'lsa, u zavoddan balki boshqacha chiqar, qanaqadir pozitsiya bo'lib ketar. 600 tallikni ham 4 ta 5 ta pozitsiya bo'lib ketar. Ha, o'zi bunda o'ylab qarasa, narxiga qarab уже shunaqa bo'laveradi. Endi bu O'zbekistonning o'zining siyosati. Menimcha o'zi bundan o'ylab qarasa, bizda ko'p boshqa inomarkalarni, mashinalarni, zavodlari bor, lekin bunda tegini surishtirib qarasangiz, o'sha komplektatsiya bizda ishlab chiqarilayotgan bo'lishi mumkin, faqat O'zbekistonda. Primerni Kia etishimiz mumkin, Cherry etishimiz mumkin. O'sha komplektatsiya faqat O'zbekistonda ko'rishingiz mumkin. Boshqa masalan, anaqalarda ko'r u komplektatsiyalarni ko'pini ko'rmaymiz. Lekin yaxshi tomoni bor, men umid qilib turibman. Xudo xolisi, hozirgi kunda sotilayotgan, misol uchun, elektromobilni o'zimizdagi chiqadigan bo'lsa, narxi tushirib berilsa, xalq mazza qilib qaydaydi. Men shu tarafdorman. Lekin tushirishadimi degan savol qiynayapti. Ha, endi shu savol qiynayapti. Men niyat qilib turibmiz, iloji agar tushirib berilsa, menimcha butun O'zbekiston. Chunki ochiqchasiga gaplashadigan bo'lsak, hozirgi chempionlar narxi naqd oladigan bo'lsa, 29 ming uzoqda tamojna 27 ming olib ketiladi. Ko'tarilib ketyapti. Tushishi, ko'tarilishi. Aslida lekin sal qimmatroq. Ofitsialniydi, sal qimmatroq yuradi. Endi xudo xolisi tushib qolsa, xudo xolisi, endi uni ham o'rganib chiqamiz. Xudo xolisi zavodga borish niyatim bor. Bizani kuzatib turasizlar. Men aynan o'zi zavodga borib, o'sha yerda bitta kak obzor qilaman, xudo xolisi, borib, narxnomalari chiqishini kutyapman. Chiqishi bilan borib sizlarga taqdim qilishga harakat qilaman. Balki mazza qilib minarimiz hammamiz. Bo'ladi. Ha, elektromobil olishdan to'xtamanglar, chunki zavod agar quriladigan bo'lgan taqdirda zapchas ko'payib ketadi. Ha, muammo bo'lmaydi. Mutlaq xolisa muammo bo'lmaydi. Hech qiynalmaysizlar anaqa zapchas bo'yicha. Mabodo mashina o'zi bo'lmagan taqdirda salonlarda zapchas aniq bo'ladi hamma joyda. Mashina bo'lgandan keyin qanaqadir misol uchun kamkostli, misol uchun qanaqadir o'zingizlarni qiynayotgan, balkim o'sha zavoddan yoki o'sha kirib kelayotgan Xitoy o'zini mashinalarni qanaqa olib kirishlar yoki qanaqadir savollarga qiynayotgan bo'lsangiz, kommentariyaga yozsanglar, shu sinimiz o'rganib chiqadi va yana shu savollarga javob berishga harakat qilamiz. Yozib chiqamiz. Keyingi videomizda shu narsalarni ochiqchasiga gaplashib, ochiqlab ketamiz. Bormi savollar? Savollar bor ko'p. Hal. Davom etamiz. Xo'p, elektromobillarni zaryadlash biznesiga sarmoya qilmoqchi edim. Nima deysiz? Shu yo'lga kirsammikin degan savol beribdi klientimizga. Endi bitta narsani aytaman, shu savol bergan akamizga qolganlagan men tavsiyam. Bitta biznes qilish uchun oldin uni o'rganib chiqishimiz kerakdi, baribir. Masalan, uchun dunyoviy ilm bor, diniy ilm bor, o'shani pulni o'rganib chiqib, keyin o'sha biznesga
daromad sarmoya tiksangiz bo'ladi. U ancha foyda keltiradi. Lekin hozirgi kunda endi men o'zim hozir aytib turibman, misol uchun 380 ga qo'ymanglar, kam foydalaninglar, doimiy 7 kilovatlidan uy 220 dan foydalaninglar deb turibman. Hozir men 7 kilovatli 380 da yuradigan 60 kilovatli 120 kilovatli stansiyalarni agar men hozir reklama qilib yuboradigan bo'lsam, bundan oldingi gapimga to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun bo'ladi, misol uchun kafegingiz bo'lsa, kafe bo'lsa yoki qanaqadir mehmonxonangizmi, gastinisingiz bo'lsa, oldiga bitta qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Chunki mehmonxonaga ham, misol uchun har kuni bitta odam har kuni shu yerda yashayvermaydi-ku. Kelib foydalanishga sharoit qilib bersangiz bo'ladi. Bir oyda bir marta o'sha odam baribir sizdan foydalanishi mumkin. Buni endi misol uchun unaqa katta qo'rqinchli zarari yo'q. Bo'ladi, misol uchun qo'ysangiz, hozirgi kunda 900 so'm davlat narxida to'laydigan, 1000 so'm davlat narxida to'laydigan bo'lsangiz, 1000 so'm o'pishi 2000 so'mga agar qo'yadigan bo'lsangiz, har bitta mashinadan misol uchun 87-84 kilovatli yonkisli batareyaga bo'ladigan bo'lsa, bitta mashinangizni bitta hisoblab chiqing, 2000 so'mga qo'yasiz kilovatini. 200 so'mga qo'ygan, 2000 so'mga qo'yganingizda 1000 so'mini davlatga o'sha tokka sarf qiladigan bo'lsangiz, nalog to'laydigan bo'lsangiz, har bitta kilovatdan, misol 1000 so'm bo'lsa, 84 ming bitta mashinadan qoladi. 1 soatda to'ldirib bersa, 10 ta mashina bir kunda qo'yadigan bo'lsangiz, bu 840 ming so'm pul bo'ladi. Endi bir oyga ko'paytirib yuborasiz. Menimcha normal soha. Qo'ysa bo'ladi. Endi aynan shu sohani o'zini faqat qilaman, to'chkalarga qo'yib qo'yaman desangiz, men tavsiya bermayman. Agar do'koningiz bo'lsa, biznesingiz, boshqa biznesingiz bo'lib turib, yoniga dabavitni, ya'ni yordam biznes qiladigan bo'lsangiz, unda foydali. Aynan o'zini qo'yib qo'yib men tavsiya bermayman. Chunki agar o'zini qo'yib qo'ygan taqdirlarda imina joy ko'rib chiqilishi kerak. U yo'ldan aynan mashinalar qatnovi bor yo'qligi haqida ko'rish kerak, ruxsat olish kerak. Undan tashqari yana Yandex, ya'ni ilovalardan, navigator ilovalardan ko'rinadigan bo'lishi kerak. Chunki o'zingizga joyingiz bo'lishi kerak. Birovni joyiga arendaga o'tirsangiz, ko'tarmaydi, 100% ko'tarmaydi. Lijba shu aytdim-ku, qanaqadir tadbirkorlik biznesingiz bo'lsa, qo'shimcha daromad. Qo'shimcha daromad uchun yoniga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi, stansiya qilib qo'ysangiz bo'ladi. Magazinlarda yoki hotellarda yoki da bundan tashqari yana mayda chuyda joylarda, masalan, poliklinikalar aniq klientlar to'xtaydi u joylarda. Kirish uchun, da, bozorlarda. U narsa sizga yanada plusga ishlashi mumkin. Ato bunaqa alohida qo'yib qo'ysangiz, alohida qo'yib qo'ysangiz ko'tarmaydi. Misol uchun 7000 dollarga sotib oladigan bo'lsangiz, buni akupaymiz chiqish uchun ham bir yildan oshiq vaqt ketib qoladi o'zining pulini topishingiz uchun ham. O'shaning uchun o'zingizda biznesingiz bo'lib turib, o'sha sentrlarda, shaharlarda yoki qanaqadir betonkalar yo'l yuzida qanaqadir joyingiz bo'lsa, misol uchun zapravkangiz bo'lsa ham, misol benzin yoki gaz zapravkangiz bo'lsa ham, yoniga bitta kichkina stansiya qilib qo'yib qo'ysangiz, u qo'shimcha daromad degani. Lekin aynan o'ziga pul tikib qo'yib turib, o'zini boshqa biznesimi yo'q, mana shunga pul tikib qilaman, siz bu xato. Na, qiyin. Ko'tarish qiyin. Xo'p, davom etamiz. Oxirgi savolimiz, elektromobillarning diskasi juda ham nozik deb eshitgan edim. Uni singandan so'ng boshqacha diska qo'ysam zarari bormi, yo'qmi? Shu haqida batafsil ma'lumot bering. Ha, elektromobil diskalar to'g'risida gap ketayotgan ekan, juda nozik sing ketayotdi degan gap ketayotgan ekan. Almashtirsangiz bo'ladi, o'zi razmeriga qarab turib, disk misol uchun 19 bo'lsa, 19 diskga taqsangiz bo'ladi. Biroz bitta narsasiga e'tibor berib ketamiz. Elektromobillarni har bittasi chiqayotgan, misol chempion bo'ladimi yoki boshqa model bo'ladimi, E2mi, Sigulmi, hammasining diskasini o'zini vazifasi bor. Ya'ni misol uchun o'zini quyma diskasi ichkaridagi diskani sovutish uchun shunaqa shaklda chiqarilgan, misol uchun yurgan paytda qizib ketmasligini oldini olish maqsadida shunaqa ishlangan, ventilyatorga o'xshab qilingan. Ya'ni aylangan sari ichkari diskiga sovutish havo jo'natadi va uni sovutib beradi. Agar shunaqa diskalar, bundan elektromobil emas, boshqa diskalarni ham solishtiradigan bo'lsangiz, boshqa diskalarda ham shunaqa xususiyatli diskalar bor, o'sha figurali diskalar bor. Yurganingiz sari ichkariga havoni haydab berib, sovutib beradi. O'shanga mosini topib turib, taqib qaytib yursangiz ham bo'ladi. Misol uchun buning hech qanaqa zarar tomoni yo'q, lekin bu o'zi quyma diski, bilmadim, endi qachon sinib ketgan, men to'g'risi hali eshitmadim. Shuncha odam bilan gaplashganimda diski sinib ketdi, diskan sinib ketyapti deganini eshitmadim, lekin baloni yirtilib ketdi deganini eshitdim. Shu balon yirtilib ketish sababi baloni sal anaqaroq chiqqan, misol uchun Sigulli baloni juda jo'ski balon, qishlarda umuman urib yuboradi. O'shaning uchun almashtiring deb tavsiya beraman. Misol uchun E2 diskasi balon yaxshi chiqqan,
uyam misol uchun qishga chidamli, qish ko'rgan, yuraveradi. Endi agar diskaga to'xtaladigan bo'lsak, diskani shu figurasiga, endi bir xillarni chiroyiga qarab taqadiku, iloji bo'lsa o'sha figurasi ventilyatsiyasiga qarab turib taqqaningiz yaxshi, chunki ichkarida diskani sovutib berib turadi. Bu ham ancha foyda keltiradi lekin mashinaga. Yana qo'shimcha yana savol deb aytib ketaman. Xo'p. Razmerini ham aytib o'ting. Mani klientim razmerlarni sal boshqacha taqqanlarga qanaqaindir kilometrada o'ynadi degan gaplar aytdilar. Shunga ochiqchasiga aytib ketdim. Bu savollar ko'pchilikdan eshitdim, to'g'ri. Men balonni almashtirdim, razmerni almashtirdim. Zaryad anaqam, batareya ham kilometrajim kamayib ketdi, ko'proq rasxod qildi degan tushunchalar bor ekan ko'pchilik xalqimizda. Bunaqa tushuncha yo'q, lekin u zo'r balon taqasizmi, kichkina balon yoki katta balon taqasizmi? Balon razmer to'g'ri kelsa bo'ldi, diskiz misol uchun to'g'ri kelsa bo'ldi, lekin batareykasiga umuman foyda, zarar degan narsa yo'q, o'sha kilometrajni yurib beradi. Faqat bitta narsa bor, e'tibor berasizlar, o'sha kilometraj deganiga aytib ketaman, moy, reduktor moyi juda katta rol o'ynaydi, ko'pchilik buni bilmaydi. Chunki men o'zim tajribada ko'rdim, men uni sinab ko'rdim. Reduktor moyini noto'g'ri qo'yadigan bo'lsangiz, yo'mkiz tashavoradi, ya'ni kilometrajingiz tushib ketadi. Kamroq yurasiz, misol uchun 100% qilib turib ko'chaga chiqadigan bo'lsangiz, 70% dan keyin bu yoq tezlashib ketib qoladi. Nimaga? Reduktor moyi noto'g'ri foydalanish, ya'ni kam quyilgan yoki o'zini moyini quymaganligi hisobiga. Chempiondan pasi yuvandan, chempion yuvandan pasiga aytib ketaman, 75 ga 90 moy farqi yo'q, firmasini asosan Wolf quyishyapti. O'sha moydan foydalangan yaxshi. 75 ga 90 dan past moy bo'lmaydi, yo'mkis tashavoradi. Ya'ni kilometrasi tushib ketadi, batareykasi tez tushib ketadi. Bu degani yo'mkis ana 100% bo'lmaydi, 70% bo'lib qolsa 80% emas. Prosta kilometrasi kamayib ketib qoladi. O'zidan o'zi batareykasi tashavoradigan bo'lib qoladi. O'sha ishqalanishi hisobiga reduktor moyi baribir katta rol o'ynar ekan. Men buni servisda haqiqatan sinab ko'rdim. 75 ga 90 shu yuvandan pastdagi modellariga. Yuvanga 380 tor moy quyiladi. Chempionga 380 uch moy quyiladi. O'shani inobatga olinglar. Moy quyishda adashmanglar. Moy birinchi o'rinda turadi mashinaning reduktorida. Batareykasiga ancha foyda va zarar keltiruvchi o'sha moy bo'ladi. Xo'p. Bugungi savollarimiz shulardan iborat edi. Xo'p. Menimcha yaxshi savollar bo'ldi va kerakli savollarga javob oldinglar degan umiddamiz. Xo'p, bizni kuzatishda davom eting. Bundan shu savol kommentariyalarga shu o'zingizda bo'lgan savollarni yozsanglar, keyingi o'zimiz olib chiqadigan yana savol va javoblar ko'rsatuvimizga aynan sizlarnikini aytib o'tamiz. Xo'p, bizni kuzatishda davom eting. E'tibor bergan bo'lsanglar, savol-javob loyihasini orada 1 oy, 1.5 oy o'tkazamiz. Sababi har xil yengilliklar bo'lib qoladi yoki qanaqadir savollar yana qo'shilib qoladi yoki telefon qilib so'rashadi bizdan. Qanaqa savollar berishni boshlashadi. O'sha savollarning javobini topib o'rganib chiqqanimizdan keyin hammasini yozib va sizlarga biz yoritib beramiz. Chunki biz misol 24 mingta yoki 30 mingta odamga bitta javob bera olmaymiz-da. Biz faqat ma'lumot yetkazib bera olamiz. Nima orqali? Mana shu YouTube orqali obshiy qilib yetkazib bera olamiz. Kimgadir qanaqadir savollar qiynayotgan bo'lsa, savol-javob loyihamizdan javob olishingiz mumkin. Agar u savollar tushmagan bo'lsa, kommentariyaga o'sha savolni yozasiz va biz u savolni o'qib javob tariqasi, ya'ni video orqali javob berishga harakat qilamiz. Bizani kuzatishda davom eting, like, podpiska tashlang. Esingizdan chiqmasin yoki kimgadir jo'natib qo'ying. Bizani qancha ko'p odam kuzatsa, biz ko'proq savollar va javoblar berishga harakat qilamiz. Aynan elektromobillar haqida. Bizani kuzatishda davom eting. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Like bosing. Xayr.